Beg'ubor sutkalarda, qor o'ynab kurtkalarda, yurardik eski havorang sovet marshrutkalarda, zebra ruchkalarda, звонок qutqarardi. Esimda endi ochilgan edi paynet budkalarda. Sevgi isbot qilishlar unutilmas ayb bo'lgandi, ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hayb bo'lgandi. Statuslar qo'yish uchun o'qirdigan sayt bo'lardi, toki aql kirganida hamma yurak mayib bo'lgandi. Beg'ubor sutkalarda, qor o'ynab kurtkalarda, yurardik eski havorang sovet marshrutkalarda, zebra ruchkalarda, звонок qutqarardi. Esimda endi ochilgan edi paynet budkalarda. Sevgi isbot qilishlar unutilmas ayb bo'lgandi, ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hayb bo'lgandi. Statuslar qo'yish uchun o'qirdigan sayt bo'lardi, toki aql kirganida hamma yurak mayib bo'lgandi. Muz.